Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana bu holatdagi xudini sizlarga taqdim etmoqchimiz. Bu xudichamiz aldi zamoklik. Детский размер da 168, materiali judayam zo'r. Kapishoni bor. Qo'llari uzun, ostida tikilgan, hammasi joyida. Aldi zamoklik. Narxini gaplashamiz sizlar bilan. Bundan tayyor bo'lyapti. Orqasida esa mana bunday Admiral yo yourself degan, yourself degan anaqasi bor. Ha, yourself degani siz haqingizda yozib qo'yadi degani bu. Ingliz tilidan agar to'g'ri tarjima qilgan bo'lsam. Demak, aziz do'stlar, mana shunday kapishonimizni ichki holatlari ham juda ham zo'r. Hozir bularni sezoni, vaqti. Bemalol bizga murojaat qilib, buni olishga harakat qilsangizlar bo'laveradi. Ha, bundan juda ham ko'p, 1000 donadan oshiq bor. Tezroq harakat qilib sotib olingizlar, chunki bizda tovarlarni ketishi juda ham yaxshi. Hozirgi kunda juda tez sotilyapti, sotilmoqda bular. Chunki bu yerda man sizlarga boya yuqorida tovarlarni ko'rsatib o'tganman. Bu nafaqat bu xil rang, balkim mana bu holatdagi ranglarimiz ham tayyor bo'lib boshlagan. Bular allaqachon sotuvimizga o'tdi. Mana sotuvimizda bular qora rangi, u yerda ko'k rangi hamda mana bunday yashil rangi, har qanday ranglarimizdan bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Adresimiz Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uy. Ushbu rolik ostida sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etib o'tamiz. Aloqa qilish uchun esa nomerlarimiz yozilib qo'yilgan, Telegram kanallarimiz bor. Bemalol o'tib bizni tomosha qilishingiz mumkin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yangi efirlarda ko'rishguncha.